Ko'ramiz-ku, mana shu shaxmat donachasidagi piyoda ham xuddi bizga o'xshab ketadi. To'g'ri aytasiz. Biri men, biri esa sizsiz. Sizlarning o'ylashingizcha piyoda shunchaki oddiy. To'g'ri? Albatta. Yo'q. Piyoda ham qachonlardir yurib, yurib shoxda o'rnini egallaydi. Bu bilan nima demoqchisiz? Men ham qachonlardir piyoda bo'lganman. Ya'ni talaba, xuddi sizlardek. Harakatdan to'xtamadim. Yurdim, izlandim.